Salom hammaga. Bugun biz sizlar bilan X7 da dachaga chiqamiz. Kartada dachaga metka qo'yib qo'yamiz hozir. Mana shu yoqlarga boramiz. Ha, ketdik bo'lmasa. Mashina tortishi zo'r. Baribir BMWda bu. Bile karta qayta ko'rsatyapti. Aeroport ichidan o'tish kerak. Bu yoqqa hozir aylanib ketib, hozir orqadan boramiz. Chapga burilamiz. Yana chapga. Yapildi. Keyin ko'chaga. Orqaga haydaymiz. Bu yoqlarda zo'r-zo'r taksilar bo'ladi. Devorlar qaranglar. O'tli archalar, uzun mana dachalar bor joyga ham kelib oldik. Endi dacha qidiramiz. Bu tomondan boshlaylikchi. Bo'lmaydi. O'sha atrofda dacha bor edi. Mana shu dacha. Mana shunga kiramiz. Yes, sal qoldi yo'l borishga. Mana shu zo'r dacha edi. Hozir orqachalab qo'yib qo'yaylik, hisoblab. Orqachalab to'g'rilab qo'yib qo'yamiz. Pochtani ham buzib oldik. Endi bizga like bilan podpiska bosib qo'ysangiz, keyingi videolarimiz bundan zo'r bo'ladi.